Men risk qilaman video qiziq chiqishi uchun, bolalar, sizlar uchun. Bitta obuna bo'lib qo'yinglar, qani, bismillah, go. Ultimate berib bosan, ey Xudo, ultimate ber. Qani, ultimate. 600. Yaxshi, comeback, bolalar. Hammaga salom, bolalar, sizlar bilan Blazer PUBG. Bugungi videomizda yana Bulldrop Open Case qilamiz. Video boshlanishidan oldin sizlarga bitta iltimosim bor. Iltimos emas. Xullas, ana kanal ochganmiz. Kanalga o'tsanglar, yangi kanal bu. Har kuni promokodlar tashlab turaman mana. Blazer Bulldrop desanglar chiqadi, bolalar. 79 obunachi bo'ldi. Hamma o'tib olsin, bolalar. Короче, Bulldropga tekin promokod olmoqchi bo'lganlar. Ana shunaqa promokodlarni olib olsanglar bo'ladi, bolalar. Qaranglar, nechta olganman. Так, biz birinchi akkauntlarni open case qilishni boshladik. Sizlar bo'lsa videoga like bosib, keling, obunani ham bosib qo'yinglar, bolalar. Xo'p, tilim aylanmay qolyapti. Ming bor uzr, bolalar, chunki kamdan kam video olaman. Shuning uchun til kelishmay qoladi. Bolalar, keyin kommentariyaga ham negativ yozmasdan sal поддержка qilib, omad deb yozib ketinglar. Qanaqa кейс ochishimni, qaysi usulda, qaysi taktika bo'yicha, kimni nomini aytib ochishimni kommentariyaga yozib ketsanglar yaxshi bo'lardi, bolalar. Ну, biza boshladik eng haligi bot akkauntdan, ya'ni kam PM olgan akkauntimizdan. Bu yomon. Вообще yomon. 14, 19 foizli narsa ekan. 14, ну, ko'tarsa bo'ladi eplasa. Xullas, video uzoq bo'ladi, chunki ko'p akkauntimizga promokodlar olib qo'yganmiz. To'g'ri, mayda-mayda, lekin olganmiz. Omad kelsa, u maydaligini farqi yo'q. Voy. O, bola, birinchi akkaunt minus. Pul pasimizni ko'rib qo'yamiz. Pul pasimiz ham minus bo'lsa kerak, ha, albatta. Keyingisi Chill Guy olganman bunga, ya'ni u ham 19 lik кейс. Qolganlari только 30 lik. Только 30 lik. Hozircha shunaqa pastroqlardan qilyapman. Keyinchalik kattaroq balans bilan ham videolar qilaman. Так, buni o'rtacha hal bilan ochamiz. Nima beradi? Shu ikkovi sandiqdan bittasini berib qo'ysa zo'r bo'lib ketardi. Voy, yo'q, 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 bu emas faqat. Voy, бля. O'rta xavf bilan bunaqa keyslarni ochmanglar, bolalar. Kichik xavf bilan ochinglar, хотя бы sal plyus bo'ladi. Buni ham so'mga o'tkazib olib qo'yaman, chunki so'mda yaxshi berardi. Meni taktikam bo'yicha. Ну, bilmadim yana. Xo'p, bolalar, davom etamiz. Hamma balansni ko'rdik. No risk, no Ferrari. O'ynayveramiz, chunki 2 tikdik, u jab ko'p plyus bermaydi. 3000 qiluvdik ekan, ну mayli, buni ham oqqizdik. Yana 4 ta akkauntimiz qolyapti. Так, alohida ochamiz. Alyosha Bulldrop, Alyosha saytidan ochamiz. Так, так, так. Bolalar, like, obuna bosib qo'yinglar. Shuncha mehnat qilib videolar olyapmiz. Like, obuna bosib, поддержка qilib qo'yinglar, jigarlar. Hozir ishlab olsin-da. Nima yo'q. Ishla. Ha, bo'ldi, ishladi. Так, qani endi u keysimiz? 30 lik keysimiz qani, mana. Sher. Bu shuni endi bir taktika bilan ochaylik. Taktika Blazer taktika, bolalar, 5 4 3 keyin esa 1. Qani, go bo'lmasa. Bismillah deb ochdik. Bismillah. 1 foizlik narsa tushsa ham foyda bo'lardi, lekin bizga tushmadi. O'tib ketdi yaxshi narsadan. 31 yaxshi, 1 foiz. 1 plyus degani. Yaxshi, 31 da eplasak bo'ladi. Давайте shuni ham riskka qo'yaylik. Hayotimizni riskka qo'yish kerak. Hayotimizni riskka qo'yyapmiz. Go, qani. Pam, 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 pam. Pam. Onasini emsin bu. Oqizaveradi bu. Ko'p balans tiksanglar oqizaveradi. Kam tiksanglar beradi, biladi. Sal ber, bunday 100 qilaylik xaltiyadi. Shuncha akkauntga oluvdim, biladi. Bir 20 minutcha video qilaman deb. Hali 5 minut bo'lmadi, уже tugayapti bor. Mayli. Meni ham mana shu o'zimiz taktika bilan yana. Blazer taktika sinab ko'ringlar. Katta kelslarda kattaroq beradi, kichiklarda ham yaxshi berishi kerak bu taktika. 50+ haliginaqa keyslarda yaxshigina beradi. Sinab ko'ringlar. Blazer taktika номер 1. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Hop, Ultimate ham hech bermadi, bor bersa bermadi. Voy, yomoni berdi. Voy, manoni bermadi. 13, voy billa. Buni ham tikamiz. 400 dan o'tib ketibdi, mayli. Bor balansimizni tikamiz endi. 13 77. Ketdik go. Pam pam pam. Hozir bomba chiqadi aniq. Portlaymiz, balans ham oqadi. Ana bo'ldi. Bu video menimcha qo'ymasam kerak, chunki ashi oqizib yuboryapti. Agar videoni ko'ringlar, ko'rayotgan bo'lsanglar shu joygacha. Agar video 1 minutcha yoki 2 minutcha qolgan bo'lsa tugashiga, demak videoni haliginaqa yaxshi narsa tushmagan bo'ladi. Agar 10 minut, 15 minut bo'lgan yana bor bo'lsa, omadim kelib bir yaxshi narsa tushib qolgan bo'ladi. Qani, o'rtacha bilan ochdik buni. Voy, o'tib ketdi. 94. Voy, 30 likdan a? 30 likdan 94. Qanday bu omad? Kimga shunaqa omadli open case bo'lsa, kerak bo'lsa, aloqaga chiqarasizlar. Takoy bir o'ynaylik bu. Oqizatni ko'ryapsizlarmi? Oqizib oladi bu. Maraz, блядь. Bo'ldi. Hamkorlikka ariza tashlaganman, qabul qilmayapti kibr ekan. Mayli. Sal ko'tarilishimiz kerakmi? Shuning uchun поддержка qilib obuna, like bosib qo'yiladi. Так, bermadi. Nima deymiz? Chiqamiz, case ochamiz. 90 balansimiz bor. Дальше davom etadi video endi, xudo xohlasa. Agar ishlarimiz o'xshab ketib qolsa yana. Так, qaysi case bir qimmatroq case ochmoqchiman, chunki qimmat casedan qimmat narsa berishi ehtimoli baland bo'ladi, do'stlar. Так, mo ko'k narsani qanday yo'q qilsa bo'ladi? Скачать deb turibdi. Saytda o'ziniki ekan, yo'q qilolmayapman. Qani endi taktika bilan buni ham Blazer taktika 5 4 3 2 bosmaysizlar, 1 ga o'tkazasizlar. Bir yaxshiroq narsa tushadi degan umiddaman. Hani pichoq tushib qolsa bilmadim ammo. Bu nechi bu o'tma, o'tma. O'tib ketdi bolalar, mo. Demonikdan o'tib ketdi 154 ni. Mana u tushdi voy. 154 edi. Yana bitta ochaylik. Чё-то ko'nglim boshqacha. Beradi deyapti ichimda. Moyam zo'rla mana stikerlar. Nechi bu, voy, o'tib ketdi. 51. Oqyapmiz valla, cho'kyapmiz. Cho'kyapmiz. Давай. 24 4, короче. Bam bam. Bomba chiqsa buldurup bo'q bo'ladi. Давай, buldurup 2x qilib ber хотя pulimizni. Yaxshi, yaxshi. 2x qilib berdi buldurup мужик. Мужик buldurup jigarim bo'ladi. Hamkorlik bersa zo'r bo'lardi. Qabul qilsa endi tezroq. Telegramimizga xabar yozamiz deb qo'ygan. Yozmayapti. Короче, mana qaranglar, sizlar uchun mana. Sizlar uchun mana. Like bosinglar bolalar, qaranglar. Like, obuna bosib qo'yinglar, endi shuncha mehnat mana. Ko'ryapsizlarmi bolalar? Pam pam. Voy voy, nima qilyapman? Ye. Voy, billa, ochgim kelmadi o'zi. 21 ga olmadim, 100 bo'lardi, mayli. Bo'laveradi. Так, 69 lik keyslarni ochmoqchimanda, nima deysizlar mana. Rappin degan keys вообще yaxshi ko'raman shu keys. Boshqacha yoqadi. Taktika, Blazer taktika doimgidek. Voy, ochilib ketdi. Nima 2 foizli narsani berib yuborsa ham katta gap. Hech bermagan lekin. O'tib ham ketdi. Vuy, nechi bu? 200 ber, iltimos, 200 ber, iltimos. Voy. Mayli, окуп, окуп, bu pulimizni окуп qo'yaylik. Sal minus. Necha, bir 62 bo'lsa, 7 minus. Нормально. Mana moladi, ber endi. Necha bu? Voy, 20. Chichib yubordi. Ochmanglar, bo'q keys bu. Вообще bo'lmaydi. Давай, 787 bilan tepaga chiqamiz. Tosh tushib qolsa, bulduruq bot bo'ladi. O'zi bot u endi. Hali oqizadigan bo'ladi. Tosh tushmay tur endi, icha ko'taray, iltimos. Icha pulimni qaytaray. Jinday pulimni qaytarib olay. Jinday. Bitta. Yaxshi, 153. Bolalar, nima qildim? 7 tikib 153 qildim. Ko'ryapsizlarmi, bolalar? Вообще omadli bo'ldi. Yaxshi. Так, endi katta risk qilishga qo'rqyapman bir. Aylantiraylik mana keyslarni ham. Na bir yaxshiroq narsa bo'lishi kerak. Нож bormikan? Kukli bor ekan, onasini o'zi. Tushirib qo'ysam, bilmadim, bolalar. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Bularni haligi o'rtacha bilan ochaveraman, chunki minus bersa ham mayli deb. Chibi tushdi, chibi. Ikkovi ham minus. 17. Так, shularni endi upgrade qilsak bo'ladimi? Upgrade yoki kontrakt qilaymikin? Kontrakt qilaylik, давай. Upgrade qiziq emas ko'pchilik. Bam bam. Nechta tikish kerak o'zi? Uchta tikish kerak ekan. Uchta tiksa kerak emas bizga. Bizda kam u. Так, chibini birinchi qo'yaylik. Блядь, nima qatyapti endi bu? Chibi, chibi. Shu chibi nima ekan o'zi, вообще tushunmayman. Standoffdagi qanaqadir brelogmikin? Katta risk qilishga qo'rqaman. Chunki menga iloji boricha balans kerak. Videoni ko'proq qilishim uchun. Hali oqib ketgan, bekorlar oqib ketishni xohlamayman-da. Oqib ketgan videolar hali obunachilar ham ko'rmayapti. Bu baribir oqadi, unaqa bunaqa negativ ko'payadi. Shuning uchun yaxshiroq beradigan narsalarni tanlaylik. Ishla, ishlagin. Ishlab ketaver. 30ga qo'yaman menga farqi yo'q. Risk. Tushmasa bilmadim ammo. Buldurib. Tush endi, ber endi. Shans bor-u, ber. Bermadi. 17ni ham tiksammikin, sotib ketsammikin? 17ni ham. Bular nima bo'lyapti bu? Vallahi yomon qatyapti ishoninglar. Shuning uchun sekin sotaveraylik-da. Endi Lakeside degan keysni ham bitta sinab ko'raylik. Так, medium, baland, kichik. Katta keyslar kichik bilan ochaman. Minus bersa ham kamroq bersin degan bunaqa bilan. Mo ultimatelardan berib bo'lsa, hayot go'zal bo'lib ketardi, to'xtamadi. Ey, to'xtadi. 76 105 ga ochdik. Interval undan keyingisi nechiligini? Mana uydiki 290. Ya bu tushsa biz kuchayib ketamiz. Tushmaydi bu bo'q. Yana bitta ochamiz, qani, bismillahirrohmanirrohim. Stilet tushib qolsa bilmadim men. Ber endi, plyus ber endi. Voy, Deagle nechi bu? Vuy, 185 yaxshi. 200 ekan yonidagi. Yana bitta ochsammikin yo chiqsammikin? Chiqaylik, bolalar. Ochib kelmayapti. Bo'ldi, bitta berdi, yetadi, to'g'rimi? Так, endi 188 balansimizga biz Roblox ochaman. Блядь, tilim aylanmay qolyapti. Давайте shundan. Так, o'rtacha bilan ochammi, kichik bilan, kichkina bilan, давай. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Mana shulardan ber, odamchalardan ber. Mifik odam ber, mifik odam. Nechi bu? Plyus bo'lishi kerak. 77 albatta. Плюс. Salgina, lekin нормальный bo'ldi. 200 balans bo'ldi. Так, 200 balansimiz endi FNAF ochsam, yo'q, minus beradi. 130 Valkyria ochamiz. Valkyrianing bosh kiyimimi? Ingliz tili bitum bor. Давай, ketdi bola, bismillahirrohmanirrohim. O мифик ultimate berib, ultimate nima deydi uni? To'xta, uy, nima bu? Nimani berdi? 300 berib yubordimi? 300 berib yubordimi? Oy-yoy-yoy! Nima bu, bolalar? Bu, voy, birinchiga chiqib oldik. Birinchiga chiqib oldik, bolalar. Top 1damiz уже. Bems, короче. Bomba bu. Так, давайте endi. Endi buqaga yetmaydi ekan. DiCaprio ochib ko'ramiz. Yaxshi berdi, bolalar u. Ancha Roblox ochim keladi-da. Bitta odam ber, sen ham мифик odamlardan ber. To'xtamadi, voy. Keskaltiringchi. 150. Yaxshi. Bolalar, yaxshi beryapti borib, o'ldirib, мужик borib. Zo'r beryapti. Bosish kerak. 414 platina buqa. Oqib ketishimiz ham mumkin, yo'q, berishi ham mumkin. Men risk qilaman video qiziq chiqishi uchun, bolalar, sizlar uchun. Bitta obuna bo'lib qo'yinglar, qani, bismillah, go. Ultimate berib bosin, ey Xudo, ultimate ber. Qani ultimate. 600. Yaxshi, comeback, bolalar. Oy oy oy. 1000 balans. Like bosinglar endi. 1000 balans, onasini esa 1000 balans. Ochinglar sizlar ham shu keyslarni. Qaranglar, qanaqa foyda olyapman. Чётко beryapti. Bulduruq mushuk olib kesibdi. Ayniqsa Roblox mushuk olib kesibdi. Voy voy voy, nima bu, voy? 6. Mana shuni upgrade qilib ko'raman. Bolalar, 1000 balans qilib yubordik, jinnimizmi biz? Давай, upgrade. Ishla. Bo'lmasa u qora kunlarga. Qora kunlarga olib qo'yamiz. Xo'p, keyin biz 207 ni ochib ko'rsammikin, a? Katta riskda bu ham bor. 207, qani? Yaxshi narsa bormi, bo'lsa kerak. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Ultimate tushishi ehtimol 3% ekan. Qani? Voy voy, nima bu? 108. Nechaga ochdik o'zi? 200 gami? Mayli. Bergandan keyin olishi ham kerak. Endi men yoqtiradigan keys ochamiz, bo'ldi. 699 lik. 800 balans, bo'ldi, ko'ryapsizlarmi? Blazer номер 1 deb kommentga yozib ketinglar. 15 ming Tokyo Studio. Yomon cho'zildi ammo. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Давай, berib yubor shulardan berib yubor. To'xta! Voy, minus. 190, yo'q, 300 ekan. Voy, бля, 7000 o'tib ketdi-yu. Bolalar, oqyapmiz. Nimani ochib yuborish kerak ekan? Nima edi? Roblox ochib yuboringlar, bolalar. Roblox вообще номер 1. Roblox номер 1. Men aytyapman. Roblox haqiqatdan номер 1. Beryapti, beryapti, o'g'irlayapti. Standoff вообще bermay qo'yyapti. Chunki Standoffni ko'p kishi ochadi. Qani, bismillah. Ko'p kishi ochganiga bermay qo'yyapti. Shuning uchun mana nimadan ochorildi? Robloxdan. Voy, o'tib ketdi. 145. Uy, 200 ga ochyapman, voy. Nima qilmanglar. 300 balansimiz qoldi, bolalar. Oqdik biz. Ey, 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 ey. Okeyga yana qaytib keldik. Kim tushiribdi? Mana bu ham men tushiribman. Buldiribdi, men turibman, bolalar, bilib qo'yarlar. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Top 1 dan ham chiqib oldim, xudo xohlasa. Bismillahirrohmanirrohim. Shunda ber, хотя бы yaxshiroq ber, bu emas. Yaxshi ber. Блядь, 60. 60 ta nima qilaman men? Расширение o'ldi, bolalar. 1000 balansimiz bor edi. 1000 a, 1000. Просто yo'q bo'lib ketdi 1000 balansimiz. Bu ham ov oladi. Endi mana ochib ko'raylik, Genshin Impact. Buni ham bo'lishi kerak, beradigan yaxshiroq. 119 ekan mana. 59, 59. Full balans ochaman. Full balans bormi? Full balansga case bormi? Bor ekan. Elektro ochaman. Achinmaymiz, o'g'li, tekindan kelyapti. Promobile olasizlar. Mana bu yechib 5000 solish kerak. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Mana shu ultimatelarni berib yubor bitta. Bular emas, tepadagilar. Qani, nima bu, nima bu? Блядь, tilolom dedi. 200 mi? 200 tushdimi? Qani, bismillah. Yaxshi, 200. Balans necha unda, общий balans qani? 344, yaxshi. Чёткий berdi, bolalar. Ochinglar, elektro yaxshi case ekan. Bunda ham top 1 ga chiqib oldik, qoyil. Hop, oltin buqi. Ikkitalik. Qani, bismillahirrohmanirrohim, go. Ikkitalik ochyapmiz. Mana shular ultimatelar вообще berma, iltimos. Ultimate вообще kerak emas. Kamon, voy. Ikkita kamon berdi. Uy. Plyus ekan. 200. 166 ga ochdik, bolalar. Вообще bomba berdi. От души, мужик, bulduruq мужик. Shunaqalik caselarni ocha olish kerak. Endi buni ochdik. Mana nima? Rastmi bu? Rast. Bitcoin bormigina Rastda? Давай case 2 ochaylikmi? Case 2. Yoki Free Fire, Free Fire вообще ochma. Вообще ochmayman. Free Fire umuman bermaydi menga. Дальше bermagan. Так, bu bular bo'lmaydi. Black Zone. Blockade Zone. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Qani, go. Iltimos. O'qib qilib ber, faqat 4 faizlicha ber. Nechi bu? Voy, o'tib ketdi zo'ridan. Mondan o'tib ketdi, bolalar, mingdan. Бля, oqizibdi. 200 ga ochuvdi, 100 ey, бля. 4 faizlikni bersa ham rozi edim. Ochmanglar, bo'lmay ekan bu blockade. Balki sizlarga berar. Lekin menga bermadi bu haromi. Ay, shuni ochaylik endi. Qani, niskiyni ochaveraman. Ikkitalik yetmay ekan. Qani, bismillahirrohmanirrohim, go. Qizillardan berib yuborish kerak endi, bu 1 faizlarni. Keyin olib chiqib ketolmaydi bizni. Voy, o'tib ketdi. Yo'q, yaxshi. 119 zo'r. 80 ga ochdikmi? Bolalar, video 20 minut bo'lib ketibdi. Davomini ham olib qo'yaman keyingi video chiqishi uchun. 50 ta layk qilib beringlar, chiqadi, bolalar. 50 ta ko'p emas. Mayli, bolalar, hammaga xayr, video 30 minut bo'lib ketibdi. Давай, bolalar, layk obuna bosib qo'yinglar.